aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk like bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz bugun biz darsimizda ko'p o'zgaruvchili vektor funksiyalaridan qisman hosil olishni o'rganamiz misol uchun bizda v vektorimiz berilgan bo'lsin bu vektorimiz bizda t va s o'zgaruvchilarga bog'liq tarzda berilgan va bizda bu funksiyamiz 3 ta komponentga ega bo'lgan vektorni chiqaradi birinchi komponentimiz aynan x komponentimizda t kvadrat minus s kvadrat funksiyasi asosida berilgan bo'lsin va ikkinchi komponentimiz bo'lsa s t ga teng va uchinchi komponentimiz misol uchun t s kvadrat ayrilgan s t kvadratga teng bo'lsin endi biz mana shu berilgan vektor funksiyamizdan qisman xoslani topib olmoq bu aslida juda ham oddiy bo'ladi misol uchun aytaylik biz mana shu berilgan v vektor funksiyamizdan dastlab birinchi o'zgaruvchimizga nisbatan ya'ni t ga nisbatan qisman xoslani hisoblab olaylik buning uchun biz mana shu berilgan har bir komponentimizdan t ga nisbatan qisman xoslani hisoblab olamiz ho'p dastlab biz aynan x komponentidan ya'ni t kvadrat minus s kvadratdan t ga nisbatan hosla oladigan bo'lsak bizda mana bu t kvadratdan hosila olganimizda 2 ikkit qoladi va minus s kvadratni biz hozir konstanta sifatida qaraymiz bu yerda chunki t o'zgaruvchisi berilmagan shu sababli ham undan hosila oladigan bo'lsak uning qiymati 0 ga teng bo'lib ketadi endi biz ikkinchi komponentimizdan dan t ga nisbatan hosila olganimizda bu yerda bizda s ning o'zi chiqadi chunki bu yerda biz qandaydir bir konstanta sonni t ga ko'paytiryapmiz shu sababli ham hosila olganimizda s ning o'zi qoladi ho'p endi uchinchi komponentimizdan hosila oladigan bo'lsak bu yerda bizda hop s kvadratni s kvadrat qoladi dastlab chunki bu yerda o'zgarmasni biz tga ko'paytiryapmiz s kvadrat ayrilgan endi biz keyingi qismida hosila oladigan bo'lsak bizda darajamiz pastga tushadi ikki darajasi va birga kamayib bizda minus ikki s t natijasi qolar ekan aynan biz esga nisbatan qisma hoslani ham xuddi shu tarzda hisoblab olamiz aynan berilgan mana bu vektor maydonimiz bizda uch o'lchovli fazoda qandaydir bir parametrlangan sirtni beradi endi biz keyingi darsimizda aynan undan tga nisbatan hosla olganimiz nimani anglatishini ko'rib chiqamiz